Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari. Bugun sizlar bilan farzand jinsini mana shunday ko'rinishda aniqlashni, ya'ni Xitoy kalendarini qanday qilib ishlatish kerakligi haqida gaplashamiz. Xitoy kalendari eng qadimiy usullardan biri hisoblangan. Qadimda Xitoyda bola jinsini bilish juda muhim bo'lgan va mana shu taqvim orqali bolani jinsini to'liq rejalashtirishgan. Bu taqvim ko'p joylarda juda ishonchli chiqqan, lekin ba'zi paytlarda noto'g'ri chiqishi ham mumkin. Lekin 75-90% atrofida bu kalendar to'g'ri chiqadi. Tug'ilajak farzandingizni hisoblashingiz mumkin, o'zingizni hisoblab ko'rishingiz mumkin. Sizda to'g'ri chiqqanmi yo'qmi? Boshqa farzandlaringiz bo'lsa hisoblab ko'rishingiz mumkin. Qanday hisoblash kerakligini hozir sizga ko'rsataman. Qarang, bu ona. Onaning yoshi yozilgan. Yuqorida esa 1, 2, 3, 4, 12 ta raqam, bu 12 ta oy. Nomini yozmadim, raqamlab qo'ydim. Siz hozirda yoshingiz, agarda 20 yosh, yo'q, bor raqam olaylik. Nu kalendarda 12 yoshdan 45 yoshgacha berilgan. Agarda siz 23 yosh bo'lsangiz, hozirgi paytda siz o'zingizni 24 yosh deb hisoblaysiz. Chunki xitoyliklar ona qornida rivojlanib boshlagandanoq, homila paydo bo'lgan vaqtdanoq inson yoshini hisoblashadi. Bizga o'xshab tug'ilgandan keyin hisoblanmaydi. Bu kalendar xitoyniki bo'lganligi uchun yoshni doim to'g'ri belgilaylar. Ko'pchilik noto'g'ri chiqdi deb yozishadi. Yoshga ahamiyat bering. 25 yosh bo'lsangiz 26 olasiz. 26 yosh bo'lsangiz 27 olasiz. Bir yosh qo'shib hisoblaysiz. Farzandingiz homila qaysi oyda vujudga kelganligini aniqlaysiz. Qaysi oyda vujudga kelganligini aytaylik, masalan, sizda 2-oy fevral oyida homila paydo bo'lgan, ya'ni tuxum hujayralari urug'langan mana shu oyda. Chiziqcha tushirasiz va 24 yoshdan chiziqcha olib kelasiz. Kalendarda mana shu kesishgan nuqtaga qiz bola yoki o'g'il bola deb yozib qo'yilgan bo'ladi. Hozir sizlarga buni undan rasmdan ko'rsatib beraman. Hozir reklamani o'tkazib yuboramiz. Мана 24 yosh. И февраль ой. Мана девочка топти. Худди шунақ ҳисоблайсиз. 23 yosh бўлсангиз, ҳомилиз март ойида, ҳомилдор бўлган бўлсангиз, бу ерда мана девочка топти. Кўряпсизми, қанақ кетган. Жудда ҳам осон ҳисоблаш. А кўпчилик турмуш ўртоғини тулган юлни ёзиб олишди, ўзларинкини ёзиб олишди. Tamas shart emas, boshqalarniki. Sizni yoshingiz bilan farzandingiz qaysi oyda paydo bo'lgani kerak bo'ldi. Juda oson. Juda oson. Hisoblab ko'ringlar va kommentariyalarda o'zingizning fikrlaringizni yozib qolinglar. O'ylaymanki, bu video kimlar uchun foydali bo'ldi. Hammaga rahmat.